odam nimaga xurrak otishini bilasizmi? Bu og'iz ochganda ko'rinib turadigan tilchani tebranishi bilan bog'liq. Buni ikkita sababi bor. Birinchisi, agar odam burundan nafas olmasa, uyqusida avtomatik tarzda og'iz ochilib ketadi va tilcha tebranishi hisobiga xurrak yuzaga keladi. Bu holatda burun bichishi yo'qotilsa, xurrak ham o'z-o'zidan yo'qolib ketadi. Ikkinchisi, burundan nafas olish yaxshi bo'lsa ham, semirish, tilcha bilan bog'liq bo'lgan kasalliklar, muskullar tonusi pasayib ketishi hisobiga tilcha osilib ketadi. Shuni natijasida uyqu vaqtida tilcha ko'p tebranadi va xurrakga sabab bo'ladi. Bu holatda xurrak otmaslik uchun bemorni yonbosh holatga yotqizish kerak. Agar bu ham foyda qilmasa, unda operativ yo'l bilan davolashga to'g'ri keladi.